Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Hover kompaniyasini HL4 Pets modelini qanaqa сборка qilinadi, qanaqa ishlatiladi, qanaqa tozalanishini qisqacha tushuntirib beramiz. Hop, пылесос imizni ochganimizda komplektida shu aksessuarlari chiqadi. Yig'ib olish juda ham oson, hech qanaqa отвертка, hech narsa ishlatilmaydi пылесос da. Главный bazasini olamiz. Tepa tomondan насадка siga kiydiramiz. Ruchkasini olamiz. Tepa tomondan shuni tushiramiz. Шланга si ikkita uchi bir xil. Bitta tomoni past tomonga qotiriladi, ikkinchi tomoni tepa tomonga qotiriladi. Пылесос imiz 100% ishlatishga tayyor. Bu yerda bitta joy bo'ladi. Xohlasangiz, divan, мягкий mebel uchun турбо щётка sini joyiga qo'yib qo'yasiz. Xohlasangiz, burchaklar uchun ishlatadigan насадка ngizni kundalik qaysi birini ko'proq ishlatsangiz, o'zini пылесос ni o'ziga qo'yib, bemalol ishlatib tursanglar bo'ladi, o'zi bilan yuradi. Shnuri shu holatda yig'ib qo'yiladi. Ishlatishdan oldin chiqarish uchun mana bu plastmassani past tomonga urib, shundoq olib, bu yoqdan bemalol chiqarib ishlatsanglar bo'ladi и yana burab qo'yasizlar. Пылесос imizda ikkita скорость bor. И пылесос ni yotqizgandan keyin oyoq bilan bemalol shu holatda pol, parket, gilamlarda ishlatsa bo'ladi. O'ng tomon, chap tomonga bemalol buriladi. Щётка si alohida olinadi, подсветка lari bor. Gilamni vibratsiya yordamida qoqib, tegdik changlari bilan ko'tarib, ishirib, tarab beradi. Agar gilamlaringiz qalin gilam bo'ladigan bo'lsa, vakuum hosil bo'lib, yurmay qoladigan, noqulaylik tug'diradigan bo'lsa, shu plastmassa knopka yordamida tepa tomonga ochilsa, пылесос yengil yurishni boshlaydi. Stakani sinmaydigan, противоударный stakan hisoblanadi. Shunda to'kib tashlasanglar bo'ladi уборка dan keyin. И tepa tomondan ham ochib, bemalol ikkita tomondan tozalab, yuvib, quritib joyiga qo'ysanglar bo'ladi. Пылесос imizda filtr 3 bosqichli filtr bo'ladi. Mikrofiltr, HEPA filtr hisoblanadi. Mikrofiltrimizni полный уборка qilib bo'lingandan keyin yuvib, quritib joyiga qo'yiladi. Astma, allergiyasi bor odamlarga специальный qo'yilgan, chang chiqarmaydigan filtr. Bir oyda bir marta olib, yuvib, quritib joyiga qo'yiladi. Faqat quruq holatda, nam ho'l holatda qo'yib bo'lmaydi, sababi hidlanib qoladi. Пылесос imizda bitta qo'shimcha motor turadi. И пылесос imizda щётка larini bemalol olsak bo'ladi. Ochish, yopish, блокировка knopkasini, plastmassasini suramiz. Ochib, bu plastmassani olib, щётка sini chiqarib, bemalol yuvib, quritib, tozalasa bo'ladi. Ichida специальный pichog'i qo'yilgan, kesib, stakanni ichiga yig'ib beradi щётка. Haqiqat ayollar bo'lsa, og'ir ko'tara olmaydigan holatlar bo'lsa ham, shunday katta пылесос imizni kichkina holatga, 3 kiloli пылесос ga keltirib bemalol ishlatsa bo'ladi. Yon tomonda knopkasi bo'ladi. Bu yoqdan bosib, ручной пылесос holatiga keldi. Tepa tomondan шланга sini chiqarib, ruchkasini, насадка ni qo'yib, bemalol qo'lda ko'tarib, bemalol ishlatsa ham bo'ladi. Пылесос imiz обычный oddiy пылесос larga nisbatan 2-3 barobar baland tortadi. 1 soat davomida 1 kilovatdan tok ishlatmaydi. Juda ham экономичный hozirgi kunda.